في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. Assalamualaikum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%lik va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan saminvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'l vitamin maslasi, cho'l vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Alloh azza va jallaga, yetti qat osmonni va yerni yaratguvchisi bo'lgan qudratli va buyuk zotga hamdlar bo'lsin. Va uning sevimli habibi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Aziz birodarlarim, barcha hurmat ehtiromlar ila nima bo'lgan taqdirda ham men mana shu minbardan sizlarga ochiq va baland ovoz ila aytmoqchimanki, har bir iymon keltirgan mu'minga buni tushunib anglash juda ham muhimki, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Allohning rasuli o'zining sahih hadislaridan birida marhamat qilib aytadilarki, Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan kishi eng yaxshi va foydali gaplardan gapirsin. Aks holda sukut qilsin deganlar. Bu har birimiz anglab yetishimiz kerak bo'lgan shunday narsaki, bu biz sevgan Allohning rasuli buyurgan amaldir. Bu shu qadar ochiq va aniq buyruqdir. Har kimki so'zlashdan avval, bir so'z uchun og'zini ochishdan avval aytaman degan gaplarim faqat eng yaxshi va foydali deb o'ziga ishonch hosil qilgandan so'nggina gapirsin. Aks holda payg'ambarimiz aytganlaridek jim tursin. Hozirgi kunda har birimiz o'z fikrimizni yetkazishga yoki biror mavzu bo'yicha gapirishga oshiqamiz. Va bu bizni foydasiz bahslarga olib keladigan eng asosiy narsadir. Chunki har bir insonning o'z fikri bor. Har birimiz so'zlashni xohlaymiz. Har birimiz bu yoki boshqa mavzu haqida fikr va mulohazalar bo'lishini istaymiz. Qachonki menda sizlar uchun yangilik bo'lsa, Allohning rasuli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning buyruqlari jim turishlikdir. Insonlar o'ylaydilarki, qachonki ularda yangilik bo'lsa, ular shu mavzu haqida gapirishlikda go'yoki qaynab toshadilar. Iboram uchun meni af eting. Agar siz og'zingizni yopib gapirmay tursangiz, siz aslida o'sha buyruqqa amal qilgan bo'lasiz. Bilasizmi, qanday mavzu bo'lishdan qat'iy nazar, bu yoki boshqa, agar sizda aytishga arzigulik biror bir yaxshilik xabari yo'q bo'lsa, Alloh haqqi jim bo'ling, gapirmang. Bu siz va biz uchun ham yaxshidir. Aziz birodarlarim, menga berilgan mavzu bu kechirishlik va af etishlik haqidadir. Allohga qasamki, azizlar, bu mavzu, ya'ni kechirishlik iymon mavzularidan biridir. Men kechagina yana aytganimdek, bugun ham aytaman, mana shu zalda o'tirgan har bir inson akam va ukamdir, birodarlarimdir. Va hozir shu vaqtning o'zida mana shu yerda o'tirgan har bir inson aytilayotgan mavzu va fikrlar to'g'ridan to'g'ri menga tegishli deb ishonishlari zarur. Agar hozirning o'zidan siz xayolingizda, hayotingizdagi mana shu mavzu, kechirishlik haqidagi gaplarni eshitish zarur bo'lgan insonlar haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, u holda men sizga yuragida, qalbida muammo bor inson aynan siz deb ayta olaman. Chunki agar Alloh o'sha insonlarni bu yerda bo'lishini istaganida edi, ular bu yerda bo'lar edilar. Ammo lekin ular bu yerda emaslar. Siz shu yerdasiz. Shunday ekan, siz o'zingizga savol berishingiz lozim. Ya Alloh, nega sen meni bu yerga keltirding? Kechirishlik mavzusi bu iymon mavzusidir. Va har birimizning bu hayotda kim bilandir qanaqadir muammolarimiz, tortishuvlarimiz bo'lgan. Va men sizlarga aytyapman, siz
Ha, siz ular emas, siz agar bu muammoni hozir shu vaqtning o'zida yechib olmasangiz, Alloh nomiga aytamanki, qiyomat kuni Alloh qarshisida turasiz va sizga ko'p qiyinchilik va azoblar bo'ladi. Chunki Rasul akram biz sevgan va ergashgan kechiringlar meni. Men buni bir necha bor aytaman. O'zining sahih hadisida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, kechiringlar, kechiringlar, kechiringlar. Dunyodagi hayotingizdagi va sizning atrofingizda yashaydigan insonlarni kechiringlar. Zero siz qiyomat kunida Alloh azza va jallaga yo'liqqaningizda sizni ham af etsa. Dunyodagi, yer yuzidagilarga siylai rahim ko'rsating. Ularga rahim ko'rsating. Mehr ko'rsating. Nega deysizmi? Arshdagi Subhanahu va Taolo bir kun kelib sizga ham rahim shafqat ko'rsatishligi uchun. Kechirishlik bu iymondandir. Bu musulmonlarni va iymon keltirganlarni boshqa yuqori tabaqadagilardan ajratib turadi. O'sha darajalarga yetishlikka oshiqqanlar ular yuragidan kechira oladiganlardir. Mening ishonchim komilki, siz avtomatik tarzda aqlingizda bo'layotgan gaplarni, fikrlarni, mavzularni o'zingizga yarasha tahlil qilyapsiz. Hattoki birodarim, zo'r nutq, mashalloh, menga juda ham yoqdi, yaxshi chiqish, mashalloh. Ammo siz o'sha insonlar menga qanchalik qabih, yomon va xavfli ishlarni boshimga solganini bilmassiz, dersiz. Unday bo'lsa, men bugun aynan sizga aytish uchun, sizga uqtirish uchun shu yerdaman. Bugun men sizga nisbatan bo'lgan yomonliklar, dushmanliklar va razilliklar qanchalik darajada qattiq bo'lmasin, kechiring birodarim deb aytish uchun shu yerdaman. Musulmon inson rahim shafqatli, kechirguvchi bo'ladi. Iymonlilar bular yuragida rahim ne'mati borlardir. Biz yuragida gina saqlaydigan toifalardan emasmiz. Biz bulardan emasmiz, ammo shu mening yuragimni ezadiki. Aksariyat ichimizdagi musulmon birodarlar bir-birlariga nafrat, nadomat ko'ziyla boqishadi. Hattoki ular bir-birlariga urush e'lon qiladilar. Bir-birlarini sharmanda qilishlikka oshiqadilar. Bir-birlarining sirlarini oshkor qilishga urinadilar. Yuragimizdagi siylai rahim qayerga ketdi, birodar? Mehr qayerga yo'qoldi? Bizga nima bo'ldi? Bunchalik past darajaga borishimizga nima sabab? Vallohi, qarangki insonlar, o'sha mu'min birodarlarimiz bir masjidga ibodat qilish uchun borishadi, ammo bir-birlariga salom berishmaydi. Vallohi, o'sha insonlarni ta'ziyada ko'rasiz, to'y marosimlarida, iyit bayramlarida ko'rasiz. Boshqalarni aytmayapman, men musulmonlarni aytayapman. Bir safda namozda birga turgan mu'minlarni aytayapman. Ammo ular bir-birlariga salom bermaydilar. Singillarimiz o'zlarini iymonlilikka, tavhidga, mujohidlikka da'vo qilishadi-yu, vallohi yuraklarida nafrat, nadomat jo'sh uradi. Hattoki bir-birlariga yomonliklarni, o'limni tilashadi. Ikki aka-uka, Sidneyda men ikki aka-ukani bilaman. Vallohi, qondosh jigarlar akasiga 8 yoshidan beri gapirmaydi. Bitta uyda turishadi va bitta xonada uxlashadi. Va so'rasak, birodarim, nima bo'lgan, nega shunday desak, vallohi, bu shu qadar ilgari bo'lganki, men nima bo'lganini ham eslay olmayman, nima uchun gapirmayotganimni ham bilmayman, deb javob beradi. Voja, qarang, oila a'zolari bitta oila bir stolda taom yeyishadi, bir-birlarga non ulashishadi va ular bir-birlari bilan so'zlashmaydilar. Men bunday insonlarga yaqinlashmayman. Bundaylarga salom berganimdan ko'ra o'lganim yaxshiroq, deymiz. Nahotki va shu bizning dinimizning ahvolimi? Shumi biz yetib kelgan joyimiz? Va insonlar menga bilasizlarmi nima deyishadi? Birodar, men haqman.
Men shunga o'xshash bir qancha murosalarni yechishga harakat qilganman. Odamlar menga kelishiyu, birodarim, bizda shunaqa tortishuvlar, mojarolar bo'ldi, bizga yordam bera olasizmi deb ko'p so'rashadi. Odatda men bunday hollarda avval bir tomonni eshitaman va ahvolni o'rganaman. So'ng ikkinchi tomonni ham eshitaman. Alloh akbar. Bilasizlarmi, nimaga amin bo'laman? Insonlar ongi shu qadar yopiq, tor, ular menga eshit birodarim, men o'zimning haqqimdan boshqa narsa talab qilmayapman deyishadi. Islom ko'zga ko'z, tishga tish din, to'g'rimi? Ya'ni haq din, bizga faqat haqqimizni talab qilyapmiz xolos deyishadi. Va men o'zimning haqqimni to'liq talab qilyapman va menga boshqa narsa kerak emas deyishadi. Men sizga aytaman, agar siz shunday fikrlasangiz, sizga javob beraman. Vallohi, agar shu sizning yo'lingiz bosgan izingiz bo'lsa, men sizni ogohlantiryapman. Men bu yerda sizlarni ogohlantirish uchun kelganman. Agar siz shunday o'ylaydigan insonlardan bo'lsangiz, men so'zimga javob beraman. Siz qonga qon, ko'zga ko'z haqlikni talab qilyapsizmi? Bas, Alloh sizga ham qiyomat kunida qonga qon, ko'zga ko'z haq eshigini ochib qo'yadi. Har birimizning bu hayotda qilgan gunohlarimiz bor. Har xil qabih ishlarga borganmiz u, yana Alloh bu ishlarimizga bee'tibor bo'lishligini, kechirib yuborishini tilaymiz. Har bir kimsa umid qiladiki, Alloh G'afurur Rohim, u eng buyuk va kechiruvchi zotdir. Shunday ekan, barcha qilgan gunohlarimni, razil ishlarimni kechirib yuboradi va men jannatga osongina to'g'ri yurib kirib boraman deb o'ylaydi. Siz Allohning sizga nisbatan shunday qilishligini xohlaysiz u, ammo aka-uka yoki opa-singlingizni kichik xatosi uchun kechira olmaysiz. Siz birozgina muammo yoki xafagarchiliklarni unuta olmaysiz. Vallohi, nima bo'lgan taqdirda ham siz uni unuta olmaysiz. Unuta olmaysiz u, ammo Alloh sizni yillar bo'yi o'qilmagan namozlar uchun, yillar bo'yi tutilmagan ro'zalar uchun, yillar bo'yi mast qiluvchi ichimliklar u maylar ichirgani uchun, yillar bo'yi qilingan zino va fahsh ishlar uchun, yillar bo'yi qilingan harom va fasod ishlar uchun sizni kechirib yuborishini istaysiz u, ammo o'zingiz yurakdan bir musulmon insonni, birgina musulmonni arzimas narsa uchun kechira olmaysiz.